Assalomu. Здравствуйте. Я могу на русском, да? Да, конечно, заходите. Я от имени Исмаила Махмадзоира пришел. Сегодня был пост, увидели утром касательно вашей ситуации. Очень сочувствует такому, но желает скорейшего выздоровления, чтобы Спасибо. Все наладилось, все было хорошо. И в качестве этого хотел вам передать вам, Спасибо вам Что, большое. что? Спасибо. Выздоравливал. Rahmat, rahmat. Исмаил Махмадзоир. Ismoil Mahmad Zoirovich. Да. Zoirovich aka, rahmat kattakon. Спасибо вам большое. Даже не знаю, что сказать. Ilohi omin, Ismoil aka. Taningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling. Shunchalik saxiylik, saxiy oiladan mana kerak bo'lgan ekansiz. Allohim sizni yarlaqasin, inshaalloh. Jannatlaridan joy bersin, oxiratimizni obod qilsin hammamizni kelgusida. Shunchalik saxiy ekansiz, inshaalloh bizga birini berdingiz sizga, Allohim yuzini qilib qaytarsin. Taningiz sog' bo'lsin, bolalaringizni rohatini rohatda ko'rib yurish Allohdan nasib ro'zi aylasin. Shu bolamiz katta bo'lib, tuzalib ketsa, inshaalloh hali hammasini qaytarishga Allohim mana hozir bizni oldimizda turibdi, bolam o'ltirib. Shuni mehnatlaringizni ish qilib rohatini ko'rib yuring. Rahmat sizga kattakon, taningiz sog' bo'lsin. Mana hozir ko'rmayapmiz sizni, lekin Allohdan sizni namozlarimizda so'raymiz. Hamisha hamro'z sog' salomat bo'lib, shunaqa ishlaringizni bardavom bo'lishga Allohdan nasib ro'zi aylasin. Inshaalloh taningiz sog' bo'lsin. Rahmat, mingdan ming rahmat inshaalloh. Ishlaringiz omadingizni berib yursin. Hamisha sizga rahmat deymiz. Rahmat Rahmat. kattakon. У него Пальчики, да, Пальчики. тортик. Это все у него. Ko'rishdi. Главное, чтобы выздоровел. Rahmat. Спасибо вам большое. Ладно. Rahmat. Mayli. Пусть он тоже будет, у него тоже будет большое сердце, как у Ismoil aka. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa, Rahmat. Вам тоже rahmat, bolajonim. Rahmat. Taninglar sog' bo'lsin, bolalarim. Allohdan yaxshiliklar ko'ringlar. Rahmonir Rahim, Allohim barakasini bersin. Ismoil akani pullari bundan ham ko'paysin. O'rniga yana 100 marta bor Allohim qaytarsin, o'rnini to'ldirib bersin inshaalloh. Bizga bu pullarimiz manfaatli bo'lsin. Bolajonimiz sog'lig'iga ishlatamiz hammasini inshaalloh. Shu bolam tuzalib ketib, shunaqa katta kasb egalari bo'lib yurish Allohdan nasib ro'zi aylasin. Amin. Allohu akbar. Amin. Oyog'isiz biz. Aka. Yo'riq tushyapti. Yo'q, jonim, yo'q. Omin qiling, omin qiling. Amin. Amin, amin. Allohu akbar. Amin. Allohu akbar. Amin. Amin. Jonim, katta bola bo'lsin. Allohu akbar.